Qadrli obunachilar, to'rtinchi omadli mijozimizni aniqlashimiz uchun akamiz Damas avtomobilni egasi omadli mijozimizni aniqlab beradi. Aka, barabanni bir qator aylantirib. Yo'q, mashinadan bitta shayni olib berasiz. Damas chiqsin. Nexia 3 ta egasi ekan. Xo'p. Yaqin odamimiz ekan. 93lik 415 07 97 Shokirjon aka ekan, a? 93lik 415 07 97. Assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Shokirjon aka, Asaka yog' zavodi yonidagi avtol almashtiradigan joydan bezovta qilyapmiz. Aha. Stakan набор uchun omadli mijozni aniqlaganimizda sizni nomeringiz chiqdi. Ha, yaxshi-yu. O'sha yutug'ingizni, xudo xohlasa, do'konimizdan olib ketasiz o'zingiz. Alloh xohlasa man boraman. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi aka. Rahmat katta bo'p. Xo'p, sog' bo'ling. Rahmat. Xo'p. Xo'p. Shokirjon akamizni aniqlashda yordam bergan akamizga kattakon rahmat aytamiz. Alloh rozi bo'lsin hammanglardan. Ishinglarga Alloh omad bersin. Mana Aytganingiz shunaqa qilib kelsin. mijozlarni xursand qilaveringlar. Xo'p bo'ladi, xizmatdamiz, kelaverasizlar.